بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قرداشلر قرآن الكريم شهيدالر Allah subhanahu ve taala'ga hamdu sanalarımız bulsun. Kur'an bilen tanışu sohbetlerimiz mabeynide. Kur'an-ı Kerim'nin hısabda yarmıdan öttük. Suralar adadiga göre 19'ta suranı örgengen bulsak da. Lekin cüzler hisobidan, yani oyatlar hisobidan olsak, Qur'oni Karimning taqriban yarmidan o'tdik. Chunki Qur'oni Karimning o'rtasi o'sha Kahf surasida keladi. Kahf surasidagi valiyatalattof kalimasi Qur'onning eng o'rta kalimasi deyiladi. Ba'zilar boshqa so'zni ham aytgan. Boshqa keyingi 2-chi, 3-chi, 3-4 oyatdan keyingi oyatlardan ba'zi so'zlarni mana shu o'rta oyat degan gapni ham aytgan. Lekin mashhuri shu valiyatalattof kalimasidagi f oxir o'sha valiyatalattofdagi f eng o'rta harf hisoblanadi Qur'oni Karimda. Undan o'tdik, Maryam surasini o'rgandik. Mana bugun inshaalloh Toha surasiga yetib keldik. Bugun Toha va Anbiyo suralarini o'rganamiz. Toha surasi Makkada nozil bo'lgan Makki suralarning 13-chisi mushaf tartibida va Al-Mi'un 100-talik 100 oyatlik suralardan sanaladi. Muqattaat harflari bilan boshlangan 29-ta muqattaat harf bilan boshlangan 29-ta suraning biri. Ya'ni 29-taning 11-chisi bo'ladi agar biz tepadan sanab kelsak. Nozil bo'lish tartibi raqami 45, 45-chi sura bo'lib nozil bo'lgan. Mushafdagi tartibi esa 20-chi sura. Sura mushafda 9 sahifayu keyin bir 10 qatorni o'z ichiga olgan, 10 qatorga joylashgan. Oyatlarning adadi 135 ta, kalimalar adadi 1335 ta, harflari adadi 5338 ta. Sura 16-chi juzning 2-chi yarmida joylashgan. Suraning nomlari. Suraning eng mashhur va asosiy nomi Toha. Ba'zilar endi Toha deb aytadi. O'zi asli arabchasi Toha bo'ladi. Arabcha talaffuzi Toha bo'ladi. Lekin odatda biz o'zbeklarga fors tili ta'sir qilgan. Masalan, Qur'on deymizda Qur'on deymiz, to'g'rimi? Xo'p, hal mas hol deymiz masalan, arabchadan kirgan A bilan aytiladigan so'zlarning ko'pini biz O bilan aytamiz. Bu talaffuz turkiylarga forslardan o'tgan. A asli turklar A deb gapirgan. Hozir mana Qashqardagilarda shu narsa bor, Uyg'urlar tilida. Masalan, dastlab bizga Qur'on musulmonlar kelgan, arablar kelgan, islom da'vati kelgan paytda bizda masalan turklar Qur'on degan. Endi arab tilidagi Qur'on bo'lib unaqa alif bo'lmasa ham, lekin O emas, A bo'lgan A. Qur'on. Shunaqa talaffuz bo'lgan turklarda. Lekin keyin forslarning hukmronligi ta'siri, fors tilining ta'siri yoyilganda forslarda ani oqilish bor. Ular o deb talaffuz qiladi. Qur'onda ham mana hozir ham ba'zi bir ahli ilmlari chiqib gapirsa, Qur'on oyatlarini o'qiganda ham bima unzila ilayka va ma unzila deb oqilib gapiradi forslarda. Mana bu talaffuz bizning o'lkamizda fors tili bir muddat, bir necha asr ilmiy til bo'lib xizmat qilgan kezlarda bizning tilimizda turklarda, ya'ni o'zbeklarda, mana shu mintaqa o'zbeklarida a talaffuz olashgan. Shundan masalan, agar biz oldingi turkiy talaffuzimizga qaytsak, biz Toha der edik shu surani. Lekin hozirgi talaffuzimizda Toha deymiz. Hozirgi o'zbekjonli o'zbek tilimizda bu aynan mana shu so'zni biz Toha desek, biz tilimizning qonun qoidasi tabiatiga, hozirgi holatiga munosib keladi.
Her ikisi de ham bo'laveradi, ma'no buzilmaydi. Çünkü qiroat qilayotganda toha deyish shart. Qiroat qilmasdan suraning nomi sifatida aytgan paytingizda toha desek hiç bir unda monelik yo'q. Çünkü biz başka suraların nomini ham o'zbekchalashtirib aytamiz. Hiç kim Ali İmran demeydi, Ali İmran deydi. Doğru mu? Nisa demeydi, Nisa deydi. Hud şunu kadar da Taha dese bol oladı. Bazıları indi Taha bu mukattaat harfleri özgürtirip olmuyordu dedi. Yok, mesela Alif Lam Mim surasını biz Alif Lam Mim desek zararı yok. Sura namı sıfatla aitliyken de bol oladı. Bola bir adı. Hud şunu singer Taha'nı ham gahada bazılar yazadı. Taha deyip yazıp yazış gerek deydi. Arapça telaffuz ne irade kılınsa şunu daha boluş gerek. Lekin biz surenin namı sıfatı da bu sözünü işletsek, Taha desek, bunda hiçbir demek kareh körledi, yani can yok. Mana özgürmeydi hem. Lekin bizim telaffuzumuzda münasip oladı. Sözlavçılar kıynelmesinden sözleydi. Dinlavçı özge tanış sözünü yaxşı isti alıp kaladı. Taha sözünü, Taha indi, Taha deyilik Arapçada, Kur'an'da Taha. İki de harften ibaret, Taha. İki de harf, Taha. Bu ham mukattaat harflerden, surenin açıkçılarından manasını Allah'ın özü biledi. Lekin başka mukattaat harflerine nisbeten, Taha sözü hakkında birkaç manalar aitilgen, tefsirler aitilgen. Köp, mesela Meryem suresinin başı, Alif, La, Mim, Ra, ve hakeza, Baz, Kaf, bu sureler hakkında, bu surelerinin mana şu açıkçıları hakkında köp ham bahs görmeysiz. Lekin Taha bilen Yasin, hususan Taha'nın manası da kadimden, şu tabi'iler devreden bunge mana, izah ayçiki hareketlerini küzetiş mümkün. Cümleden İmam-ı Bukhari özlerinin sahihleri de Taha surasının tefsiri de İbn-i Cübeyr'den rivayet kılgenler. İbn-i Cübeyr eytediler ki Taha sözü nebetilerde. Nebetiler bunlar. Bunlar Arabistan yarım aralının şimal garbide yaşayan halklar, nebetiler bu bir vaxtlar yani rivojlangan halklardan bo'lgan, özlerinin devletleri bo'lgan ve hozirgi Arab yozuvi şu nebeti yozuvidan kelib chiqqan. Yani medeniyetli halk bo'lgan. O'sha nebetilerning tilida endi hozirgi Suriya hududlarga to'g'ri kelsa kerak bu nima? Nebetilerning joyi. O'sha nebetilerning tilida Taha degani deydi İbn Cübeyr. Ey odam degani. Öy kişi degene deyip izahlaydılar. Ana ayet, Taha'dan kengi ayet Mâ enzelne aleykel Kur'ane li teşqa. Biz sizge Kur'an'ı qiyneş üçün nazil kılmadik deyip Resul-i Ekrem aleyhisselam'ın hitap ile başlandı. Ana şundan kere çıkıp Öy adam, biz sizge dese kim nazarda tutulgen buladı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazarda tutulgen buladı. Şunun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taha ismi cüde meşhur. Aynısı şairler Taha Aleyhisselatü Vesselam deyip Taha'nı işkiden anlayıp ben Taha'nı körgüm geliyip tıkılıp Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Taha ismini köp işletişedir. Şu manada hatta eserler hem var. Hatta eserler hem var. Bazı bir ulamalar Taha bilen Yasin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin isimleri deyişleri. Taha nebetilerde hey adam degeni bulsa Yasin ey insan degeni. İkelesi de hem devamındaki hitap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yöneltirilgeni için bu ikele açıkçı mukattaat harflerini Resulullah'ın isimleri degen gibi cüde meşhur. Yasin'den hem göre aynısı Taha. Taha Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'e nispeten cüde köp işletiledi. Ve demek şu manada bu surenin, eğer Taha surası desek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e nisbet verilgen sure desek hem buladı. Resulullah'ın namları verilgen sure desek buladı. Eğer Taha'nı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'e isim sıfatı da kabul kılınsa. Mene İbn-i Murdavay Abu Tufayl'dan rivayet kıladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menge şun dediler. Abu Tufayl bu en uzak yaşayan sahabe. Ayet dediler ki
Rabbimin huzurunda benim 10 ismim var. Degan ekanlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. O'shani Abu Tufayl aytadi, men 8 yodlab oldim. Ular quyidagilar: Muhammad, Ahmad, Abul Qosim, Fotih, Xotim, Mohi, Oqib, Hashir deb aytib sanab kelgan. Keyin Abu Ja'far raviylardan biri. Qolganini esdan chiqarib qo'ygan ekan. Qolganini. Shu qolgan 2 Toha bilan Yasin bo'lsa kerak degan taxminni aytgan. Demak bu suraning boshi Toha va Yasin surasining boshi Yasin kalimalari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ism o'laroq ishlatilishi qadimdan tobiinlar paytidan bor ekan. Suraning 2 nomi Musa. Nega desa, Qur'oni Karimda eng ko'p zikr qilingan qissa Musa alayhissalomning qissasi o'zi. Nega? Chunki Musa Fir'aun bu Musa alayhissalom bilan Fir'aun qissasi bu insoniy jamiyatlarga qiyomatgacha eng katta zarbul masal hisoblanadi. Musa alayhissalom haqning timsoli, Fir'aun botilning timsoli. Ya'ni botil ahli shu Fir'aun shu botil ahlining ishlarini ko'rsatgan o'z hayotida. Har birta Fir'aunning Musosi bor, har birta Musoga Fir'aun bor. Bekorga emas. Ya'ni har doim haq bilan botil o'rtasida kurash bo'ladi. Bu ikki shaxs o'rtasidagi hikoyaning qayta-qayta turli ko'rinishda yoritilishida juda katta hikmat bor va bundan demak olinadigan ibratlar juda ham ko'p. Chunki insoniy jamiyatlardagi eng muhim hodisa va doim kuzatiladigan hodisa bu haq bilan botil o'rtasidagi kurash hisoblanadi. Musa alayhissalom nomiga bu sura atalishining sababi bu sura Musa alayhissalomning qissasi Qur'onda ko'p kelgan bo'lsa ham hech qaysi surada Toha surasidagichalik to'liq kelmagan. Toha surasida nihoyatda to'liq kelgan va suraning yarmidan suraning deyarli 90 oyati Musa alayhissalomning qissasiga bag'ishlangan. Suraning 3 nomi Kalim. Kalim endi Musa alayhissalomning laqabi. Alloh bilan so'zlashgan zot degan ma'noda. Bu nomning berilishi ham Musa alayhissalomning qissasiga bog'liq. Ya'ni bu surada Musa alayhissalomning hikoyasi batafsil kelgani uchun bu surani u kishining laqabi bilan atab Kalim deyish ham bor ekan. Suraning fazilati borasida aytadigan bo'lsak, bu sura 100 suralardan hisoblangani uchun, demak, Mi'un 100 oyatlik suralar suralardan biri o'laroq biz bilgan hadis. Rasul akram alayhissalotu vasallam Zaburning o'rniga menga 100 oyatlik suralar berildi degan hadis ostiga kiradi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu dan Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda biz o'tgan safargi rivoyatida o'rganganimizda u kishi men Banu Isroil, Kaf va Maryamni birinchi o'rgangan edim. Ya'ni birinchi o'rgangan suralardan mana shu suralar edi degan edilar. Imom Buxoriy pastroqda yana bitta rivoyat keltiradi. Aynan mana shu hadisning to'liqroq shaklini keltiradi. Unda Ibn Mas'ud roziyallohu anhu mazkur 3 suraga Toha bilan Anbiyoni ham qo'shganlar. Banu Isroil, Kaf, Maryam, Toha va Anbiyo suralari men ilk o'rgangan suralarim hisoblanadi deb aytganlar. Ularga ilk o'rgatilishining o'zi bu suralarning ahamiyati yuksakligini anglatadi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Qur'on madrasalarida mana bunga e'tibor berilgani tushuniladi. Abu Umoma al-Bohiliyning bir hadisini ham eslab o'tgan edik biz Oli Imron surasida. Bu joyda ham eslaymiz. U kishi aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Qur'ondagi 3 surada ismi azam bor. Allohning buyuk ismi bor. U ismi azam shundoqki uni aytib duo qilinsa ijobat bo'ladi. Nima so'ralsa undan keyin beriladi deganlar hadisda. O'sha ismi azam bor suralarning 2 Baqara bilan Oli Imron bo'lsa, 3 Toha. Demak, Toha surasida ham ismi azam bor ekan. Ibn Moja va Hokim rivoyat qilgan bu hadisni. Maryam surasining so'nggi oyatlarida biz o'rgangan edik kecha. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa innama yassarnahu bi lisanika litubashshira bihil muttaqin. Biz Qur'onni seni tilingga oson qilib qo'ydik.
odamlarga xush xabar berishing uchun, yana ba'zi bir qavmlarni ogohlantirishing uchun deyilgan edi. O'shundan keyin bitta oyatdan keyin sura tugadi. Endi keyingi sura boshlanyapti, Toha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Ikkinchi oyat, biz sizga ey Muhammad alayhissalom Qur'onni sizni qiynash uchun nozil qilganimiz yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vahiy nozil bo'lganda jismonan bir o'ziga xos holatni boshdan kechirardilar. Titroq bo'lar edi, terlardilar. Bu hammaga ma'lum hodisa edi. Undan tashqari payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam sahobalar bilan birgalikda Qur'onni takror qilishar edi. Ayniqsa kechalar bilan namoz o'qib chiqishar edi. Bu borada biz Muzzammil surasida ham o'rganamiz. Muzzammil surasida Alloh subhanahu va taolo kechaning aksar qismida ibodat qilishni, kam qismida uxlashni buyurgan. Oyisha roziyallohu anha aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshliq sahobalar mana shu oyat nozil bo'lgandan keyin u suraning oxirgi oyatlarida yengillatuvchi hukm nozil bo'lguncha ro'parasa 1 yil kechasi kam uxlab, aksar qism ibodatda o'tkazganlar. Shunda oyoqlari shishib ketardi, ba'zida yurishga ham qiynalib qolardilar. Mana shu darajada mashaqqatni boshdan kechirardilar. Buni ko'rgan ba'zi bir Makka mushriklari aytishardiki, bu Muhammadni Robbisiga qiynab qo'ydi buni, deyishardi. Ana mana shunga o'xshash gap so'zlarga javob sifatida Alloh subhanahu va taolo Rasul akram alayhissalomga surada xitob qiladiki, "Ma anzalna alayka al-Qur'ona litashqa", ey Muhammad alayhissalom, biz sizga Qur'onni sizni qiynash uchun nozil qilayotganimiz yo'q. Ana oldingi suraning oxiri Qur'onni oson tilga oson qilinganini ta'kidlasa, keyingi suraning boshi biz sizga Qur'onni qiynash uchun nozil qilmadik deb yana o'sha osonlikni ta'kidlab ma'noni kuchaytirmoqda. Qur'on tafsir ilmida bir alohida bitta mavzu bor. U mavzu qaysi desa, Qur'ondagi suralarning tartibi bu Lavhul Mahfuzdagi tartib. Nozil bo'lish tartibi boshqa. Mana o'rganyapmiz-ku, nozil bo'lish tartibi umuman boshqa. Lekin mushafdagi tartib qayerdan kelgan desa, mushafdagi tartib bu Lavhul Mahfuzdagi tartib. Alloh o'zining huzurida Qur'onni mana shu tartibda yozib qo'ygan. Shuning uchun bunga hech kim daxl qila olmaydi, o'zgartira olmaydi. Lekin ba'zi bir odamlar bu suralarning tartibini ko'rib, nega endi bu sura, masalan, Nisodan keyin nega Moida, nega An'om emas? Nega An'omdan keyin A'rof, nega A'rofdan keyin An'om emas? Va hokazo. Nega Maryamdan oldin Toha, Toha Maryamdan oldin emas? Tartib nega degan savolga savol berishi mumkin. Shunda mana shu mavzuda ulamolarimiz tafsir ilmida alohida shug'ullanadilar. U nima desa, suralarning bir-biriga mutanosibligi, bir-biriga munosabat. Mana bu suradan keyin bu sura kelayotganining aynan mana shu sura tanlanganining mazmun mohiyati haqida ham ulamolar bahs qilishadi. Ana shu bahslardan birida mana shu hozir biz aytgan gap aytiladi. Toha surasi Maryamdan keyin kelishining bir qancha sabablari bor. Bittasi shu. Qur'on oson qilingani haqidagi oyat bilan tugagan edi Maryam. Endi Qur'on qiyinchilik emasligi haqidagi oyat bilan keyingi sura boshlanyapti. Mana bu mutanosiblikni ulamolarimiz alohida eslab o'tadilar. Oyatlar o'rtasida ham mutanosiblik bo'ladi. Qur'on uslubida shunaqaki, Qur'on uslubidagi mutanosiblik u bitta qaraganda ko'rinmaydi. U Allohning ilmi bilan nozil bo'lgan, u chuqur. Oyatlar bir qarasangiz, mana hozir keyin Anbiyo surasini o'rganamiz. Bir qarasangiz Ibrohim alayhissalom qissasi, bir qarasangiz Lutning qissasi, qissalar ketaveradi. Nima aloqasi bor ekan bularga? Ne deyish mumkin kimdir? Lekin har bittasi uzviy, har bitta oyat keyingisiga o'ta uzviy bog'liq bo'ladi. Doim bir-birini, bir-biridagi ma'noni qo'llab-quvvatlab, rivojlantirib boradi. Faqat buning uchun o'sha oyatlarning tafsiriga chuqur tafakkur qilish kerak. Shuning uchun Qur'on oyat Qur'oni Karim liyaddabbaru ayatihi deydi. Qur'onni biz nozil qildik nima uchun? Qur'onning oyatlarini tadabbur qilish uchun. Tadabbur nima degani? Desa tadabbur fikrni oxirigacha ishlatsa tadabbur bo'ladi. Dubur deb o'zi dumni aytadi, orqani aytadi. Bir narsaning eng orqasi dubur bo'ladi. Tadabbur shundan olingan. Bir narsani oxirigacha o'ylab
oxirgi yechimigacha, xulosasigacha borsangiz, shu tadabbur bo'ladi. Alloh Qur'oni Karim haqida tadabbur qilishni buyuradi. Oddiy tafakkur emas. Tafakkur borliq haqida tafakkur qiling. Uning ba'zi bir joylarini oxiriga va baribir yeta olmaysiz, lekin borliqda. Masalan, hayotning oxiriga yeta olmaysiz. Osmonning kengligini tadabbur qilasiz, lekin oxiriga yeta olmaysiz. Misol uchun. Lekin Qur'onning ma'nolari ham cheksiz, lekin tadabbur qilish kerak. Uni imkon qadar oxirigacha o'rganishga harakat qilish kerak. Agar tadabbur qilinsa, Qur'ondagi suralar ham o'ta bir-biriga mutanosib bo'lib chiqadi. Oyatlar ham xuddi bir-biriga haliga ketma-ket og'a-inidek bir-birini to'ldirib, bir-birini quvvatlab keladi. Suraning xususiyatlari bor. Surada payg'ambarlarning qissalari kelish bilan birga tavhid, Allohga bo'lgan ibodat, Allohning yagonaligi e'tiqodi o'sha qissalarga qissalar yordamida ta'kidlanadi. Surada payg'ambarlarning biz nimaga o'tib ketib qoldik? Anbiyoga o'tib ketib qoldik. Pastga o'tib ketib qolamiz. Xo'p, surada Istoha surasida Toha surasining xususiyati haqida aytiladiki, Toha surasining bir xususiyati Toha Hazrat Umarning musulmon bo'lishiga sabab bo'lgan. Sabab, asosiy sabab Toha surasi bo'lgan. Mana shuning o'zi deydi, Toha surasining ma'nolari qanchalar buyukligiga dalolat qiladi. Hazrat Umar roziyallohu anhu Umar Adil laqabini olgan dinning quvvati bo'lgan. Hazrati Umar bilan islom tarixida juda katta burilish yasalgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duo qilardilar: "Ey Parvardigor, Abu Jahl yoki Umar bilan islomga quvvat ber" dedilar. Nega? Nega shunaqa duo qilganlar? Ularning jamiyatda o'rni katta edi. Ularda quvvat bor edi. Ana ularga ko'pchilik ergashardi. U Abu Jahl ham nihoyatda ko'rkam, nihoyatda o'zi johil bo'lgani bilan o'sha arablar ulug'lagan odamlardan edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu ham shijoatli edi. U ham shijoatli edi. Lekin u botilda shijoatli edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu esa Alloh hidoyat qildi. U kishini shijoatlari haqqi ishladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam ikkalasidan ya Alloh Umar va ya Abu Jahl bilan islomni quvvatlagin deb duo qilganlarida duo nega Hazrat Umar haqlarida qabul bo'ldi? Chunki u kishining qalbida yaxshilik bor edi. O'sha duo Hazrat Umarga demak em keldi, em bo'ldi. Hazrat Umar roziyallohu anhu g'ayratli odam. Qarasa islom birinchi ilk jamiyatda bosh ko'targan paytda juda sarosima paydo bo'lgan. O'g'il musulmon, ota mushrik. Orada nizo chiqqan. Aka-uka bir-biridan xafalashgan, er-xotin bir-biri bilan urushgan, mana shunaqa holat yuzaga keldi. O'zi sanoqligina musulmon bor. 5-6 yil o'tgan bo'lishiga qaramasdan sanoqligina musulmon bor. Lekin jamiyatda yangi din vakillari, musulmonlarning mavqei jamiyatni tahlikaga sola boshladi. Chunki ularning haqda ekani haligi har bir aql egasiga ravshan edi. Shuning uchun butga sig'inib o'sha butga o'rgangan odamlar bu haqning yuzaga kelishidan iztirobga tusha boshlashdi, unga qarshilik qila boshladi. Hozirgi kunda mana ba'zi bir jamiyatlarda din jihatidan zug'um o'tkazish bor-ku. Toqatsizlik. Mana masalan Myanmada musulmonlarni quvg'in qilishadi, Hindistonda ham qancha musulmonlarga azob yetkazishadi. Nega? Chunki musulmonlar hech g'am yemaydi. Musulmon ülkede, masalan Pokistonda yoki boshqa joyda hindular yursa yuraveradi. Musulmon parvo ham qilmaydi. Lekin ular vasvasaga tushadi. Nega? Yoki mana g'arbda ham islamofobiya kuchayib ketgan. Nega desa, jamiyatda musulmonlarning mavqei oshsa, ular tahlikaga tushaveradi. Nimadan desa, chunki botil haqni oldida zirillaveradi. Musulmon Misrga boring, necha million nasroniy bor, birovni parvosiga kelmaydi. Islom Misrga kirib borgandan keyin, Misr o'lkasiga kirib borgandan keyin Amr ibn As roziyallohu anhu hukmron bo'ldi, podshoh bo'ldi, amir bo'ldi. Undan keyin amirlar hammasi musulmon.
Lekin Misr aholisining 50% musulmonlar adadi 50% chiqishi uchun necha yil kerak bo'lgan aytinglarchi? Musulmonlar adadi 50%dan o'tishi uchun Misrda hukmron musulmonlar hukmron bo'lgan davrda 300 yilda keyin yarimdan o'tgan musulmon. 300 yildan keyin Misr aholisining 50%dan ko'pi, 50%dan ko'pi musulmon bo'ldi. 300 yil. Nega musulmonlar istirobga tushmagan? Yashavergan, bag'ri keng bo'lgan. Hozir bizda musulmonlarga bag'ri kengligidan dars aytadi boshqalar. Dunyoga, butun dunyoga bag'ri kengligini, diniy bag'ri kengligini musulmonlar o'rgatgan. Musul islomdan oldin diniy bag'ri kenglik bo'lmagan hech ham. Nafaqat diniy bag'ri kenglik, e'tiqod, bitta e'tiqod, nasroniylar o'zi ikkita toifaga bo'linib, bir-birini qirpichoq qilib, yillar osha millionlab, minglab insonlarni qonini to'kkan. O'zi ikkalasi ham nasroniy. Bitta e'tiqod masalasi. Iso haqiqatan rasmona insonmi yoki xudo insonmi, aralashgan insonmi? U xudomi yoki bashariyat aralashgan xudo, xudomi degan e'tiqodda talashib, mana shu uchun o'nlab yil, balki bir necha yillab urush bo'lib, nasroniylar o'zlarini o'z dindoshlari bilan yillab urushgan, qon to'kilgan, million, minglab, yuz minglab odam qoni to'kilgan. Diniy barakamlik degan narsa bo'lmagan. U taxtalashib urushish boshqa, yertalashib urushish boshqa, lekin dinning nizo boshqa narsa. Musulmon hukmdorlarning davrida esa unaqa bo'lmagan. Mana Misrda 300 yil musulmonlar hukmron bo'lgandan keyin musulmonlar hukmron 300 yil o'tib, keyin yarimdan o'tdi musulmon. Boburiylar 500 yil Hindistonda hukmronlik qildi. Musulmonlar hozirgacha ularning o'sha oxirgi davrgacha asosiy qismi hindular. Nega? Islom bag'ri keng. Nega bag'ri keng? Chunki haqqda bo'lgani uchun musulmonlar talvasiga tushmaydi. Iymonidan, e'tiqodidan xotirjam. Bu tushunmayapti deydi, ketaveradi. Botil ahli esa islomning haq, islom haq bo'lgani uchun u bosh ko'tarsa, bular ichidan titraveradi. Chunki ularga dars ketadi. Nega? Aqida o'zi puch. Puch narsa bo'lgani uchun qaltiraveradi. Butun narsa, tosh hech narsa bo'lmaydi. Tog'dek turaveradi. Lekin bo'sh narsa nima bo'ladi? Silkinaveradi sal narsaga. Makka davrida ham musulmonlar haqni ayta boshlagandan keyin oshkora jamiyatda haligindek istirob paydo bo'ldi. Hazrat Umar roziyallohu anhu bunga chidamadi. Men dedi, shu ishni hal qilaman dedi. Ish cho'zib o'tirmayman dedi. Bir kuni o'zi Ka'bani oldiga bordi u kishi. Ka'bani oldiga borganda Rasululloh akram alayhisolatu vasallam namoz o'qidilar, namozda qiroat qildilar. Qiroatni eshitdi-da Hazrat Umar roziyallohu anhu dastlab ta'sirlandi. Bu odamning gapi emas u, bu dedi-da, keyin yo'q, bu shoir dedi. Haligi jaholat bor-ku. Bu shoir, she'r bu dedi. Baribir haligi haqni tan olmadi, bitta dedi. Lekin Hazrat Umar roziyallohu anhu o'shanda ta'sirlangan edi baribir. U qalbiga bir chetgan edi Qur'on. Qur'on bir chet deb o'tgan edi. Keyin haligi holat, vaziyat nihoyat og'irlashgach qo'l yaqinlashdi oldida, men dedi hozir hal qilaman dedi. Shu biz xalqimizni oramiz bo'layotgan shu Muhammadmi dedi. Men o'zim tinchib qo'ya qolaman dedi. Hech qayerga qaramasdan to'g'ri Rasululloh akram alayhisalom tomonga yura boshladi. Ana shunda Nuaym ibn Abdulloh roziyallohu anhu sahobiy yo'lda uchratib qoldi Hazrat Umarni. Ha, Umar, qayerga ketyapsan? Shoshib qilishni osib. Ya, men mana shu bizni qavmimizni orasiga tafliqa solayotgan odamni o'zim hal qilib qo'ya qolay. Shuni o'ldirsak qutulamizmi shu janjallardan? Dedi. Deyudi, Umar aytdiki, Nuaym aytdiki, bu Abdulmannof oilasini bilasan-ku, katta oila. Sen bularga malomat, bulardan keyin dashnomga qolasan, bular seni tinch qo'ymaydi. Deb u yo'ldan qaytarmoqchi. Hazrat Umar baribir qaytgisi kelmayapti. Shunda menga qara, sen sening bilan kuyovingni eplab oldim. Ular ham musulmon bo'libdi-ku dedi. Nima deding deb o'sha bilan chalg'ib keyin ketdi, singlisini oldiga bordi. Fatima binti Xattob degan singlisi bor edi. Kirib eshik tagiga borsa, ichkarida Qur'on o'qilyapti. Bostirib kirib keldi. Eri Said bor. Habbob ibn Arid roziyallohu anhu, buyuk sahobiy, Habbob ibn Arid roziyallohu anhu Toha surasini o'qitayotgandilar ularga. Keyin nima qilyapti o'zingizlar deydi, Habbob ibn Arid deb yashirib qo'yishdi.
Gaplaşma oturduk deyişti. Diyordu ya, gaplaşmaya oturdular. Başka gap oluyor oturdu. Hazreti Ömer r.a. sezgen köyünü, eşitken köyünü. Şunda ki, Fatime'nin eri ayetti ki, ey Ömer dedi, sen cahillik kılma. Eğer hak seni dininden başka dininde borsan, sen ne makalasın ayetçi dedi. Diyordu, Hazreti Ömer onu uğraman deyip kaldı. Seniler dinden kaydırsan ama şekilliydi. Uğraman deyip kalıyordu. Ki Fatime orta göçtü. Ki Fatime'ni saldı Hazreti Ömer r.a. Şapala tartı vardılar. Şunda yüzleri kanap yetken. Haliki hala sinisine katıklık koyup, onu haliki cabır kılgenini görüp Hazreti Ömer sal açıktan düştü. Düştü de, boptu dedi, hadi okuyakenler seni körseçi, min köreçi dedi. Diyordu, onların kolu da Taha surasının yazılgeni vardı. Bas destlepki ayetler, 10 ayet, 15 ayet. Destlepki ayetler yazılgen sahife vardı. Fatime etti ki, raziyallahu anh'a, sen necessen, müşriksen sen. Sen yuğunma gününce, üç yaş mümkün mü sen dedi. Hazreti Ömer raziyallahu anh'u, kalende, insaflı adamda, türüp, hali Müslüman bulmadan, yuğunup çıktı. Boptu, yuğunsan bir resam ha, boptu, yuğunup çıktı. Yunup çıkkandaki Taha surasını o kişinin koluya tutkazdı. Okuyup durup aşı vaxtta kalbi yeri dedi. Bu insanın yapmaz bu dedi. Beni Muhammed aldı adı barıyla dedi. Şunda Habab ibn Arid Yaşar İngilizce aydan çıkıp geldi. Çıkıp gelip ki o kişi Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yerine bazı yaplarını ayetti. Ki bir gelip Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın huzurlarına barıştı. Hali kılıç asılıyken boyu türüptü. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ya vahiy nazil bulup durgen eken öşe bargen peytlerdi. Resulullah içkerde vahiy üyünü içi deyidirler. Vahiy nazil bulu yetken dedi. İşi teyde Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın han barıdı. Adamlar şahşu okup kalıştı. Ömer keli yaptı Ömer. Kılıç asıl var gene. Hamma haligi hafsırıp durdu. Hazreti Hamza ayetti ki kele uğursun dedi. Eğer yaşlı niyete keliyken bulsa merhaba dedi. Yaman niyete keliyken bulsa kılıç buna özüm soyamayın onu dedi. Hazreti Hamza'ya sıcaklı adam. Keyin Hazreti Ömer radıyallahu anh'u kirip geldiler. Kirip gelip keyin Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam çıkıp geldiler. Keyin Hazreti Ömer'e Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam ey Ömer Allah seni lanetle günçü kütüb bilesen mi dediler. Ümeyye bin Halaf ne Allah şermende kılgendek seni hem şermende kılışını hahleysen mi? Diyordular, eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Muhammed Resulullah diye iman getirdiler Hazreti Ömer radıyallahu anh'u. Ana şu cayda Hazreti Ömer radıyallahu anh'u Müslüman buldular. Ve Hazreti Ömer'in Müslüman buluşu, öşe İslam tarihinde, o kişi halifeliği hem cüdekette ehemmiyet kesb etken buluşu, bu Müslüman buluşları hem şu Müslümanlar hayatında öte kette buluşu yesedi. Müşrikler kafirlerinin hemmesini yine kattı gazapke, bazı birilerini naumütlüke düşürdü. Müslümanlar ise izzet buldu. Ömer Müslüman buldu ise hamma o şu vakte takbir etti, hamma kursan buldu ve hakikaten Müslümanlar azizlik yüz tuttu. Ularga hali pestenler bulan karış anca çekindi. Ömer'im şunlardan. Hamza bunlardan dedi, Ömer'im şunlardan buldu. Ana çündak Müslümanlar Müslüman bulgen künüden başlayıp aburu bulgen. Hazreti Ömer razıyallahu anh. Ana o şey katta buruluşga sebep bo'lgan Umar roziyallohu anhuning musulmon bo'lishi Taha surasi bilan bo'lgan ekan. Ana shu o'zi deydi Taha surasining ma'nolari qanchalar buyukligiga dalolat qiladi, fazilatiga dalolat qiladi deydi Alloma imomi Biqoi. Endi sura Karimaning Sure-i Kerime'de mukattaat harfler, Sure-i mukattaat harfler bilen başlangan, ikide harf bilen başlangan, ikide mukattaat harf bilen başlangan sureler değil, mushaf tertibi de birinci. Ken keledi, Hamim keledi, Yasin keledi. Lekin birincisi mukattaatlerden ikide harf bilen başlangan birinci sure, Taha suresi hesaplanadı. Bir de kızık malumat çıkıp kaldı. Taha suresi Taha bilen başlangan. Keyin biz o'rganamiz inshaalloh 2-3 kundan keyin şu Shu'ara surasi bilan Qasos suralari, Namr suralarini o'rganamiz. Ular Tosim, Tosin, Tosim Mim deb boshlanadi. Qarang, uchalasi ham to bilan boshlangan. Toha ham to.
Ta bilan boshlangan suralarning hammasida Musa alayhissalomning qissasi kelgan ekan. Bu ham bir ajib bir mutanosiblik. Endi sura karimaning ma'nolarini o'rganishga kirishamiz. بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى أي محمد عليه السلام بس سنجة قرآن سين قينش أجن نازل قلمدك زحكت أن رواية قلنا ده الله سبحانه وتعالى النبي عليه الصلاة والسلام لقرآن نازل قلقش أولر أصحاب لربلن نماز أقرشار أزاقدان أزاق تلاوات قرشار ده نماز ده شنده مكة مشركلر عيشتكي قرش كافرلر bu Muhammedga Rabbisi Qur'onni buni qiynash uchun nozil qilibdi deb istihzo qilishdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ushbu oyatni nozil qildi. Ey Muhammad alayhissalom, biz Qur'onni sizga sizni qiynash uchun nozil qilganimiz yo'q dedi. Oysha roziyallohu anha aytgan ekanlar. Men birinchi o'rgangan Qur'ondan birinchi o'rgangan suram Toha degan ekanlar. Oysha roziyallohu anha. Keyin qachon Tohani o'qisam, Tohama anzalna alaykal Qur'ona litashqoni o'qisam, Nabiy alayhissalotu vasallam sen baxtsiz bo'lmagansan, qiynalmagansan ey Oyisha deb qo'yar ekanlar. Bu ham zakovat zarofatdan. Illa tazkiratan liman yakhsha. Qur'onni biz senga nozil qildik nima uchun? Allohdan qo'rqqan odamlarga eslatma bo'lsin uchun xolos. تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى بو قران يير اسمانني yaratgan va baland osmonni osmonlarni yaratgan Alloh robbul olamin tomonidan nozil qilingandir. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ar-Rahman arshga istivo qildi. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa ma baynahuma wa ma tahta thara. Yer va osmonlardagi hamma narsa, yer va osmon o'rtasidagi narsa, yerning tagidagi narsalar ham Allohniki. Ya'ni butun mulk Alloh subhanahu va taoloniki. Va in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra va akhfa. Sen gapni oshkor qilasanmi? Ichingda gapirasanmi? Ichingdan o'tkazasanmi? Hammasini Alloh bilib turadi. Allohu la ilaha illahu lahul asma'ul husna. Allohdan o'zga iloh yo'q. Hamma go'zal ismlar Allohniki. Ana mana shu kecha Rasul akram alayhisalatu vasallamga xitob bo'ladida, keyingi oyatdagi xitob Rasul akram alayhisalomga Musa alayhisalom qissasini boshlaydi. Va hal ataka hadithu Musa. Senga Musoning qissasi hikoyasi kelganmi? Musa alayhisalatu vasallam Madiyandan kelyatib yo'lda yo'qotib qo'yadi kechasida. Shunda bola chaqaga aytadiki, ayollarga, farzandlarga qo'ylarni yetaklab kelishyapti. Sizlar u uzoqda men olov ko'rdim. Tur tog'ini yonida. Boraychi o'sha olov bor joyda odam bo'lsa, yo'lni so'rab olarman deb o'sha tomonga yurdi. U olov Alloh subhanahu va taolo Musa alayhisalomni chorlash uchun ko'rsatgan bir ziyo edi. Musa alayhisalom bordi. Falamata hanudiya Musa alayhisalom o'sha joyga borganda, ey Musa, inni ana robbuk fakhlan alayk. Men robbingman. Shpagingni yech dedi. Innaka bil vadil muqaddasi tuva. Sen muqaddas tuva vodiysida turibsan dedi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo o'zi bilan so'zlashishga Musa alayhisalotu vasallamni o'sha birinchi vahidayoq, u birinchi vahidayoq o'sha tuva vodiysiga, Tur tog'ini yoniga chaqirgan ekan. Tur tog'i hozir ham bor, tuva vodiysi ham bor. Ba'zilar borib sayohat qilib ziyorat qilib turishadi. Tur tog'ining yonidagi vodiy. Bag'ri men seni o'zimga payg'ambar etib tanladim dedi Alloh. Endi bu ovoz bu o'tdan chiqayotgani yo'q. U o'tni Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomni chorlash uchun ko'rsatdi. Lekin vahiyni u kishini o'ziga qalbiga vahiy qilyapti. Va Musa alayhissalom bilan bu vahiy hodisasi o'ziga xos bir g'aybiy holat. Buni biz moddiy o'chovlarimiz bilan buni tasavvur qilib bo'lmaydi. Balki bu vahiy g'ayb hodisasi o'ziga xos holatda kechadi. Lekin
payg'ambar o'ziga Allohdan kalom kelayotganini biladi. Uni o'z qalb uni tingilgandek qalbiga ilqo qilinganini sezadi. Uni u shunchaki xayol emas u. U rasmona bo'ladigan voqea hodisa hisoblanadi. Men seni Robbingman, mendan boshqa iloh yo'q. Mengagina ibodat qil va meni zikr qilish uchun namoz o'qi. Qiyomat albatta keladi. Dedi-da, keyin Musa alayhissalotu vasallamga mo'jiza berdi. Ey Musa, qo'lingdagi o'ng qo'lingdagi nima dedi? Bu mening hassam dedi. Bu bilan charchaganda unga suyam olaman dedi. Va qo'ylarimni haydab yuraman dedi. Yana boshqa ishlarni qilaman dedi. Uni tashla dedi. U kishi hassani tashlagan edi. Birdan katta ilonga aylanib qoldi. Ajdarho katta ilonga aylanib qoldi. Hazrati Musa alayhissalom cho'rchib ketdilar. Alloh qo'rqma. Xuzha va la taxaf. Ol uni, qo'rqma. Innaka bi san'iduha siratuha al-ula. Sen hasseni olaman deb qo'lingni cho'z, biz uni asli holatiga qaytarib qo'yamiz. Ana shundoq bo'ldi. Keyin vadbum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghayri su'in ayatan ukhra. Qo'lingni qo'yninga sol. O'sha qo'lingga solib qo'lingni chiqarsang, qo'lingdan ziyo chiqadi. Hech qanaqa qiyinchiliksiz ziyo chiqadi. Bu sen uchun berilgan mo'jiza. Mana shu mo'jizani ko'rsatib Fir'avnni va uning odamlarini da'vat qil, deb Alloh buyurdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo Fir'avnga bor vujudi haddan oshdi. Uni da'vat qil deganda Musa alayhissalom Robbi shrahli sadri va yassirli amri va hulul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mana shu duoni qildilar. Bu juda mashhur duo. Ilm talabida mana shu duoni qilish yoki nutqdan oldin mana shu duoni qilish yaxshi sanaladi. Robbim, qalbimni keng qilgin. Qalbi kenglik o'ta katta ulug' ne'mat. Qalbi tor odamdagi dunyoda badbaxt odam yo'q. U nozik ne'mat ichida baxtsiz yashaydi. Chunki qalbini Xudo tor qilgan. Qalb nega tor bo'ladi? Qalb qachon keng bo'ladi? Qalb tor bo'lishi qalbdagi qasovat, bu qalbdagi illatdan bo'ladi. Qalbda illat bo'lsa qalb tor bo'ladi. Hasad bo'ladi, nafrat, adovat bo'ladi. Alloh qalbdan yo'qotish kerak bo'l, yo'qotishni buyurgan yomon illatlar qalbda bo'lsa shu qalb tor bo'ladi. Qalb qachon keng bo'ladi? Qalb Allohning zikri bilan keng bo'ladi. Allohning ma'rifati bilan keng bo'ladi. Ilm bilan, haqqa bo'ysunish bilan qalb keng bo'ladi. Qalb deganda qalb haqida bir qalb haqidagi oyatlarni bitta to'plab o'qiydiganmiz. Qalbni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim oyatlarida shunaqa tavsiflagan. Bir inshaalloh unga ham nasib bo'lar. Juda ajoyib. Qalbda hamma narsaning negizi qalbda. Baxt ham qalbda, badbaxtlik ham qalbda bo'ladi. Odamlar men baxtimni yo'qotdim deydi. Va hokazo, baxtsizman deydi, va hokazo. Hammasi qalbdan kechadigan narsalar. Agar qalbda kenglik bo'lsa, qalb inson baxtiyor yashaydi. O'shuning uchun Alloh subhanahu va taolodan Musa alayhissalom ey Parvardigor, juda katta vazifani yuklading menga. Endi qalbimni keng qilgin. Da'vat yo'li mana shu. Da'vatga chiqayotgan odam, Allohga chaqirmoqchi bo'lgan odam shu duoni qilish kerak. Robbi shrahli sadri. Alloh qalbimni keng qilgin deb keyin boshlash kerak. Qalbi tor bo'lsa, odamlarga zulm qiladi, o'zi ham qiynaladi, birovni ham qiynaydi. Shuning uchun payg'ambarlarning qalbi keng bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Rasul akram alayhissalotu vassalomga minnat qilgan qalb kengligini. Alam nashroh laka sadrak. Biz sizga senga qalbingni keng qilib qo'ymadikmi? Bu senga eng katta berilgan ne'matku ey Muhammad alayhissalotu vassalom. Va yassirli amri, endi Parvardigor, men sen aytgan ishni qilaman, vazifani bajaraman, lekin menga ishni o'zing oson qilgin. O'zim qilaman, o'zim etaman emas. Alloh ishni o'zing menga oson qilgin. Endi Musa alayhissalomning tilida chuchuklik bo'lgan ekan. Vahlul uqdatan min lisani, yonki duduqlik bo'lgan. Vahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tilimdagi bu tugunni o'zing yech. Odamlar gapimni yaxshi tushunsin. Vaj'al li vaziran min ahli Harun akhi.
Parvardigor endi menga yordamchi o'zim ahlimdan yordamchi qilgin. Akam Harunni ham menga vazir qilib bergin. Musa alayhissalomning so'rovlarini qarang. U zakovat zo'rligidan. Musa alayhissalom nihoyatda zakovatli inson bo'lgan. Payg'ambarlar hammasi oqil bo'ladi. Ular insoniy jihatdan ham barkamol bo'lgan. İnsaniye cihattan hem berkemal bugün, ta inki bura onların ayıbı almasın. İnsaniye cihattan hem hiç kaysi peygamberde ayıp bulmagan. Ana uçtud bihi azri, o bile meni kuvvetle gün, ve eşrikhu fi emri, min işimde şerik gün, yani onu hem peygamber kılgın. Kay nusabbihaka kathira ve nezkuraka kathira, ta ki birgelikte biz seni köplab isleylik, seni tasbihler ayteylik. İnneke kunta bina basira, sen özün bizni küzetip durasan. Ya Rabbi deyip o kişi dua kıldılar. Musa aleyhissalatu vesselam'ın dualarını Allah kabul kıldı. Ve lekad utite su'leke ya Musa. Ey Musa, neme sorugan bu senin hemen verildi. Özü biz senge köple nimet vergenmiz deyip Musa aleyhissalam'a Allah özünün nimetlerini isletti. Esinde mi? Anın seni bir kutuya salıp o kızı vargen idi. Dengiz, deryaya. Biz senge necat verdik. Seni meni ve öz seni düşmanın bugün Firavun seni özü bakıp katta kıldı. Onun kalbine senge nisbeten muhabbetini men saldım. Ve bizim göz öngümüzde sen hareketlendin. Ne bolsa, ne bolsa senge, ne kılıngan bolsa o bizim inayetimiz bile mi oldu? Şun, öşende artıngdan apayın böyle çapkullar yürüp, barıp keyin u Firavunni ahllariga aytdi, sen onangni o'zini ro'para qilib qo'ygan edi. U Qasos surasida keladi bu hikoya to'liqroq. Keyin esa Madyanga bording. Sen keyin bir onni o'ldirib qo'yding. O'shanda ham biz senga najot berdik. Bandalarimizdan biri senga seni ogohlantirdi, qochib qolding. Bo'lmasa Firavun seni tutib halok qamardi yoki seni o'ldirardi. Sen qochib qolding, Madyanga borganingda ham Madyanda seni payg'ambarning huzurida senga imkoniyat qilib berdik, u yerda bir necha yil bo'lding. Hammasi ey Musa, mening senga marhamatim edi. Yana senga marhamatim so'raganligini ham beraman. Dedi Alloh subhanahu va taolo. Aytdiki keyin idhab anta va akhuka bi ayati va la taniya fi zikri. Sizlar akin Harun bilan borib Fir'avnni ogohlantiringlar. U haddidan oshdi. Ve unga fequla lehu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Fir'avnga borib qarang, layyinan yumshoq gapiringlar, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, shoyat u eslatma olib qo'rqsa. Alloh subhanahu va taoloning bandalarga muloyimligini ko'ring. Fir'avn o'zi Allohga qarshi yurgan odam, umri binoga kelgan zulm bilan o'tgan. Endi Alloh unga da'vatchi payg'ambarni yuborayotgan paytda bor bir adabini ber demayapti. Alloh aldim unga yaxshi gapir. Hatto Fir'avndek zolim bo'lsa ham unga sen yumshoq gapir. Mo'jiza ko'rsatasan, lekin gaping ham yumshoq bo'lsin. Nega yumshoq gapirsa inson eslatma oladi, qo'rquvi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun da'vatda eng lazım bo'lgan ishlardan biri ham shu. Da'vat qilganda rahim shafqat bilan, o'tgan safar aytganimizdek, rahim shafqat bilan va muloyimlik bilan yondashish kerak. Ba'zi bir kishilar, masalan, nasroniylar bilan, boshqalar bilan do'st og'ayni bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'zicha e'tiqodlilik qilaman deb qo'pollik qilib qo'yadi. Haligi odamni dindan bezillatib qo'yadi, islomdan nafratlantirib qo'yadi. Chunki inson tabiatan muloyimlikka moyil. Hatto botil ahli muloyimlik bilan ko'p narsani eplaydi. Shunaqa. Yaxshi gapirib, botil o'zi botil, lekin insonlar botilni sezmaydi, muloyimligidan uni hazm qilib qo'yadi. Alloh insonni o'zi yaratgan, o'zi biladi-ku tabiatini. Shuning uchun Fir'avn bo'lsa ham u inson u. Unga borganda u qo'pollik qilgan bo'lsa ham sen unga yumshoq gapir. Muloyim gapir. To'yinki eslatma olsin, Allohdan qo'rqsin. Shunda ular aytishdiki, Parvardigor, bu biz unga borib da'vat qilsak, bizni u nima qilsa qiladi u. O'shandan qo'rqamiz deyishdi. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u va ara. Qo'rqmanglar. Men sizlar bilanman dedi Alloh. Sizlarni eshitib turaman, ko'rib turaman.
Ular kelib Firavunni da'vat qilishdi. Firavunga aytishdiki, sen Bani Isroilni nohaq qul qilib olgansan. Allohdan qo'rq, Bani Isroilga sen Bani Isroilni ozod qil. Qo'y yubor uni. Inna qad wuhiya ilayna anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla wa as-salamu ala man ittaba'a al-huda. Biz senga Robbingdan mo'jiza bilan keldik. Hidoyatga erishganlarga salom bo'lsin. وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى Bu kim hidayeti ergeçse onge salam bulsun degen salam gayri dinlerge berilerden salamlardan biri hesaplanadı. Bazıları assalamu aleyküm dese hem buladı deydi bazı ulamalarımız. Yani siz salam bulsun dese buladı. Çünkü barbir Allah'ın rahmeti bilen yaşaydı o. Yani ki Allah'ın rahmeti bilen iman getirsin degen niyet buluşu mümkün deydi. Lekin köpçülük ulamalarının sözü gayri imanga kelmegen kişi. Aynısı imanga çakırılgen de hem imanga kelmeyi türgen adamge Salam, bevahsa salamdan göre Musa aleyhisselamın gapını aytgan yaxşı deyiladi. Vesselamu ala men ittaba'a al-huda. Hidayetke ergeşkenlerge salam bulsun. Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam Hiraklı ve bazı bir padişahlarga hat yazgende mene şu salamını yolla gelirler. Vesselamu ala men ittaba'a al-huda. Hidayetke ergeşkenge salam bulsun. İnna qad uhiya ileyna ala qad uhiya ileyna enne al-azaba ala men kezzebe ve tevalla. Bizge vahiy kılındı ki dedi Musa bulan Harun. Kim yalanga çıkarıp Allah'tan yüz ögürse Allah onu onge azabını vaada kılgen dedi. O Musa şu ara surasında keledi arada sohbet etken. Bu yerde hem cüde acayip manalar var. Musa aleyhisselam bilen Firavun ortasındaki sohbette. Kale femen rabbukuma ya Musa. Hop Musa Rabbin silen Rabbiler kim? Kim o Rabbinler? Musa aleyhisselamın cevabını kılın. Rabbuna lezi a'ta kulle şeyin halqahu thumma hada. Bizim Rabbimiz hemen narsaga özünün hılqatını bergen, keyin yollab qoygan zatdır. Allah subhanahu wa ta'ala'nın yaratgan narsaları, hammasi özge xos bir alam. Şu bilen birge yaratgan narsaları özünü özü başqaradigan. Ketaveradi. Keyin hidayet qilib qo'ygan. Özü nasl qoldiradi. Özü bola katta qiladi. Vahshiy hayvon bolasini o'zi yemasdan katta qiladi. Boshqa hayvonni ko'rsa yeydi. Boshqasini yeb tutib kelib, bolasiga berib bo'lsa ham bolasini katta qilib. Alloh buyurgan, dasturlab qo'ygan ishni bajarib yashaydi. Alloh barcha borliqdagi hamma mahluqotni o'ziga xos suratda, o'ziga kerakicha imkoniyat, o'ziga kerakicha xususiyatlar bilan yaratdi. Keyin ularga hidoyat qilib qo'ydi. Hamasını Allah subhanahu wa ta'ala özü yollab koydu. Ve hamişe onların özü başkarıp duradı dediler. Keyin Firavun etti ki boptu dedi aldın ki sen hazı peygamber buldum diye sen. Kança adamlar bu senin davetini eşitmeyi ölüp yetken ki ne mi bu dedi o dedi. Onlar dedi. Onların ilmi Allah'ın huzurudur dedi Musa aleyhisselam. La yadillu Rabbi ve la yensa. Rabbim adaşıp hem ketmeydi. Bırar nesini unutup hem koymuyordu. Özü böyle dedi mühküm kılsa. Şunun için aldıngılar hakkında hüküm çıkarışı şaşırmasızlık gerekiyor. Ama adam iyi ki bizde saf şeriat, açık şeriat türüptü ama şunu amel kılayım bu oldu. Bana bazı bir adamlar var, bazı bir vasfası koyan adamlar saval bir adam. Bana deydi, o davet etmeyen Amazon kediği adamlar mesela. Dozak aşağıya demişler deydi. Şimdi Allah subhanahu wa ta'ala'nın adaleti davet yetkizmesinden türüp biz azaplamayız degen. Bar diye onu hazır oturup bir kelamız halkı seni mi mesele hal buladı. Nima erishamiz? Hech narsaga. Biz qiyomatda biz bugungi xulosamiz bilan ish qilinmaydi. Alloh o'zi biladi. Ilmuha inda robbi deyishimiz kerak. Uni Alloh biladi. Robbim biladi uni. Biz o'zimizga qilingan xitobga javob berishimiz kerak, tamam. Ana minha xalaqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum taratan ukhra. Biz sizlarni insonlarni yerdan yaratdik. Va yana yerga qaytaramiz va yana yerdan chiqaramiz. Qabristonni ko'rganda deydi, mana shu oyatni o'qib qo'yish kerak deydi. Men ba'zida eslatmadi endi bu. Minha xalaqnakum tuproqdan yaratdik. Yaraldik. Va minha xalaqnak va fiha nu'idukum. Sizlarni yana tuproqqa qaytaramiz deydi Alloh. Va minha nukhrijukum taratan ukhra. Ikkinchi marta yana shu tuproqdan chiqaramiz. Keyin u aytdiki, Firavun sen biz shahrimizdan bizni yurtdan chiqarmoqchimisan? Endi biz sen mana mo'jiza Musa aleyhisselam mo'jizani ko'rsatganlar, hassani tashab ko'rsatganlar, qo'llaridan
haligi nur chiqqan ko'rsatganlar. U aytdiki, bu sehr dedi. Musa Firavun, bu sehr. Biz ham senga qarshi sehrgarlar bilan kurashamiz dedi. O'zi payg'ambarlarga berilgan mo'jizalar o'sha qavmning holatiga qarab berilgan. Musa alayhisalomning qavmida Firavunlar davrida sehrgarlarning faoliyati nihoyatda yuqori bo'lgan. Jamiyatda o'rni ham yuqori bo'lgan. Shuning uchun ularni sehrini ojiz qoldiradigan mo'jiza bilan Musa alayhisalom qo'llab quvvatlangan. Iso alayhisalom paytida tabobat rivojlangan ekan. O'shuning uchun Iso alayhisalom ko'r, balki tug'ma ko'r, tug'ma peslarni davolardilar, o'likni tiriltirishgacha borganlar. Uni boshqa tabiblar qila olmasdi. U kishining qavmiga o'sha qavmni ojiz qoldirib, ularning fahmiga oson boradigan mo'jiza berilgan. Musa alayhisalomning qavmida ham sehrgarlar ko'p edi. Ayniqsa o'sha Banu Isroilning yahudiylarining o'zin sehrgarlari ko'p edi. Endi qala mavidukum yawmuz zinati va an yuhshara an-nas duha. Biz haliga zinat kunimiz bor, bayram kunimiz. O'sha bayram kuni hammani to'playmiz. Ba'zilar aytadi, bu Navroz bo'lgan deydi yoki Mehrijon bo'lgan deydi. Navroz Firavunlarda ham bo'lgan. Navroz Mehrijon Firavunlarda ham bo'lgan. Chunki Navroz va Mehrijon bayramlari bu dehqonchilikka bog'liq bayramlar bo'lgan. Navroz dehqonchilikning boshlanishi, Mehrijon kuzda hosil oldi, hosil yig'di bayrami bo'lgan. Biri boshlanishi, dehqonchilikning boshlanishi uchun bayram qilishgan, keyin hosilni yig'ish uchun bayram qilishgan. Navroz deb bahorgisini aytishgan, kuzdagisini Mehrijon deyilgan. Dehqonchilik bilan shug'ullangan xalqlarda bu bayramlar bo'lgan qadimdan. Firavunlarda ham bo'lgan ekan. Firavun aytdiki, o'sha Mehrijon yoki Navroz kuni odamlar to'planadigan kun, o'shanda gaplashamiz, hammani bir yo'lini to'playmiz, yana jar solamiz, odamlar yig'iladi, o'shada biz sehrgarlar bilan sen bellashasan, o'shanda gaplashamiz dedi. Sehrgarlar Musa alayhisalomga aytdiki, to'plandi endi shu anjuman, ya'ni yig'ilish bo'ldi, odamlar to'plangan, Musa alayhisalom Firavun boshchiligida sehrgarlar ham hozir bo'lishgan. Sehrgarlar aytishdiki, ey Musa, sen oldin tashlaysanmi, sehringni biz tashlaylikmi deyishdi. Musa alayhisalom, yo'q, sizlar tashlaysizlar dedilar. Keyin ular tashashdi. Ularni tashagan narsalardan yuhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Hatto Musa alayhisalomning o'ziga ham hali ularni tashlagan narsalari, iplarni tashlashgan ilon bo'lib ko'rindi. Ya'ni hamma ilonlarni ko'rdi. Ali Arof surasida aytilgandek, ko'zi sehrlandi odamlarni. Hatto Musa alayhisalom ham qo'rqib ketdi. Shunda biz Musoga aytdik, deydi Alloh, innaka antal a'la. Ey Musa, qo'rqma, sen ustunsan. Va alqi ma fi yaminika talqaf ma san'u. O'ng qo'lingdagini tasha. Yani hassangni tasha. Ularni sehrlarini yutib tashlaydi. Innama sana'u kaydu sahir. Ularning ishi sehrgarlik ishi xolos. Sehrgarlikning makr hilasi xolos. Wa la yuflihu sahiru haythu ata. Sehrgar qayerda bo'lmasin, u hech qachon najot topa olmaydi. Doim sharmanda bo'ladi. Xuddi shunaqa, oxir sharmanda bo'ladi. Keyin Musa alayhisalom tashlagan edi, ularni sehrlarini yutib tashladi. Musa alayhisalomning hassasi. Keyin qaytib hassa bo'lib qoldi. Boshqalar bilmasa ham sehrgarlar. Sehr bilan bosh mo'jizaning farqiga borishar edi. Ular ya haqiqatan bu payg'ambar bo'libdi. Bu sehr emas bu deyishdi. Birinchi bo'lib sehrgarlar iymon keltirishdi. Amanna bi robbi Harun va Musa. Harun va Musoni robbiga biz iymon keltirdik deyishdi. Shunda Firavun aytdiki, men sizlarga izn bermay turib sizlar unga iymon keltirasizlarmi? Demak, u senlarning kattang ekan u. O'zinglarning kattang bo'pti u Musa. Hali senlarni fala uqatta'na aydiyakum va arjulakum min khilafin va la usallibannakum fi juzu'in nakhl. Senlarni oyoq qo'lingni tersiga qilib, qarama qarshisiga qilib kesib, xurmoga osaman dedi. Shunda qildi. Shunda qilaman deb aytdi. Shunda qalu lan usiraka ala ma ja'ana min al-bayinati wallazi fatarna faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi al-hayata ad-dunya. Sehrgarlar nima deydi? Biz haq oyatni mo'jizani ko'rdik biz. Biz endi Alloh bizga qalbimizga solgan fitratimizda bo'lgan iymonni topdik endi. Endi
فاقضي ما أنت قاض نما حكم كسين قلور إنما تقضي هذه الحياة الدنيا سين نما حكم كسين حمش شو دنيا هذا خلاص خلاص سين حكم بدنيا جوت هذا خلاص نما قل سين قل سين حكم فقط شو دنيا هذا بولاده خلاص إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى biz Rabbimizga iymon keltirdik. Shoyat Rabbimiz bizni mag'firat qilsa. Sen bizni sehrga majbur qilding. A? Ana o'sha sehrgarlik qilganimizni ham gunohini Alloh kechirsa ajabmas endi. Alloh o'zi yaxshidir, o'zi boqiydir deyshti. Innahu man ya'ti robbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha va la yahya. Kim Parvardigoriga gunohkor holatda yo'liqsa, u jahannamda bo'ladi. U yerda o'lmaydi ham. O yerde tirik bo'lib tirikmas, o'lik bo'lib o'likmas u. Mana shunaqa azobda qoladi. Kim endi mu'min bo'lib Rabbiga yo'liqsa, unga jannat bor, oliy darajatlar bor. Va zalika jazao man tazakka. Poklangan kishilarning mukofoti shu. Nega shunaqa degan? Qur'oni Karimda muhtaram azizlar, mana shu sehrgarlarning gapi 2-3 ta arafta ham kelgan, bu yerda ham kelgan, shu aroda ham keladi. Hammasida boshqa-boshqa iboralar keladi. Yangi-yangi ma'nolar chiqadi. Bu hikoyalardan hikoyalarningdan maqsad u ertaga aytib qo'yish emas, afsona aytish emas. Balki bu hikoyalardan maqsad siz bilan bizga nasihat, ma'nolar, o'g'it. Va zalika jazao man tazakka. Jannat pokiza insonlarga bo'ladi. Jannatga kirib bor odam kirmaydi. Jannatga inson kirish uchun yo gunohsiz borish kerak, payg'ambarlarning singari, yoki mahfuz. Mahfuz deydi mana Imom Navoiy, Imom Buxoriylar mahfuz, gunoh qilmagan umrida. Alloh ba'zi bir bandalarini saqlar ekan gunohdan. Ular payg'ambarni saqlaydi endi, u payg'ambarligi uchun, lekin o'zining ba'zi bir valiylarini ham gunohdan saqlagan ekan. Balog'atga yetmasdan turib dinini bilgan, ilm o'rgangan, tarbiyani topgan, o'lgunicha gunoh qilmagan. Mana shunaqa insonlar tarixda o'tgan. Islom ulamolari orasida o'tgan. Imom Navoiyni mahfuz deyiladi. Imom Buxoriy ham rahmatullohi alayh mana shunaqa gunoh qilmagan insonlar deyishadi. Ana shunaqa gunohsiz bordingiz, yoki gunoh qildingiz-u tavba qilib, tavba bilan poklanib bordingiz, to'g'ri jannatga ketaverasiz. Lekin u bo'lmadi. Tavba o'tmadi. Yoki tavba qila olmadingiz. Qabr, qabrda qabr azobi nimaga bo'ladi desa, qabr azobi ba'zi bir kishilarni qiyomat azobidan qutqarar ekan. Qabr azobidan o'zi azobi sababli kishi gunohlardan poklanishi mumkin ekan. Agar poklanib qiyomatga borsa, to'g'ri jannatga ketaveradi yana. Yo'q, unda ham bo'lmadi. Yana qoldi gunoh. Qiyomatning vahshatidan gunohlar yuvilar ekan. Unda ham gunoh yuvilmadi. Payg'ambarlar, solihlarning shafoatlari bo'ldi. A? Mu'minlarga. O'shandan poklansa keyin jannatga kiradi. Unda ham poklanmadi. Unda ham u shafoatga ham kirmadi. Nima bo'ladi? Endi Allohning mag'firati bo'ladi. Hamma banda shafoat qildi, men mag'firat qilaman deydi Alloh. Allohning mag'firatidan ancha-muncha odam gunohi yuvilib ketadi. Lekin shunda ham gunohi yuvilmaganlar qoladi. Mu'minlar. Ular keyin do'zaxga tushadi. Va do'zaxga tushib nega do'zaxga tushadi? Chunki jannatga faqat poklar kiradi. Poklanib keyin jannatga kiradi. Mana bu oyatda shu ma'no bor. Va zalika jazao man tazakka. O'z nafsini poklagan odamlar va Allohning huzuriga pok bo'lib borgan odamlar keyin ular jannatga kiradi. Yoki Allohning huzurida mag'firat bilan poklansa keyin jannatga kiradi. Alloh subhanahu va taolo ushbu surada Musa alayhisalomning qissasini davom ettirar ekan, Musa alayhisalom bilan o'zining o'rtasida bo'lgan miqotni eslatadi. Arab surasida biz miqot haqida qisqacha to'xtalib o'tgan edik. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomni o'ziga u bilan roz aytishga chaqiradi. U o'zining qavmidan eng yaxshi shogirdlari, eng yaxshi haligi ko'zga ko'ringan, eng fazilatlilardan 70 kishini miqotga birga olib kelishlari buyurilgan. U kishi 70 kishi bilan 70 ta o'zining qavmidan bo'lgan solih insonlar bilan birga Alloh bilan roz aytishgani to'rtog'iga qarab yurdi. Lekin Musa alayhissalom shoshib ketgan ekan ildamlab. Ildamlab borganda Alloh subhanahu va taolo va ma ajalaka an qawmika ya Musa degan. Ey Musa, seni nima shoshtirdi? Nega sen shoshib qavmingdan oldinda ildamlab kelding?
Kavmingden ilgarlab, aldırlab, şaşıp gelişinge nime sebep ey Musa deyip Allah Musa aleyhissalatu vesselam'a hitap kıldı. Nega bu hitapni kıldı? Çünkü Musa aleyhisselam kavminin seyyidiydi. Kavminin seyyidi yetekçisi kavmdan ajramasligi kerak edi aslında. Kavm adashmasligi uchun imam ular bilan birga bo'lish kerak edi. Aytayapmanki Qur'oni Karim hikoyalarida bu hikoya shunday ketayotganga o'xshaydi, dunyoning ma'nosi bor. Mana shu xitobni Alloh nega so'ragan degan savoldan kelib chiqadiki, rahbar jamoa bilan birga bo'lish kerak. Alohida uzilgan rahbar rahbar emas u. Ba'zi odamlarda shunaqa kayfiyat bor. O'zining idorasida rahbar bo'ladi, masjidda rahbar, bitta tashkilotda yo shaharda rahbar. Odamlardan o'zini uzib olib alohida bitta odamga aylanib olgan. Atrofiga 4 ta odami bor. Atrofida 4 ta odam bor, bo'ldi. U shunaqa bir oliy zotki, boshqa insonlar unga teng kelmaydi, u bilan gaplashmasligi kerak. Bu noto'g'ri boshqaruv bu. Bu adolatsiz boshqaruv. U ham sizga o'xshagan inson, siz ham unga o'xshagan insonsiz. Alloh sizga bitta fazil berdi, imkoniyat berdi, siz rahbarsiz, imomsiz, xo'jayinsiz va hokazo. Lekin insoniy jihatdan bir xil. U ham o'sha tuproqdan bo'lgan, nutfadan bo'lgan, siz ham shu. O'sha mana shu qonuniyatni Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarga o'qitgan ekan. Shuning uchun Rasul akram alayhissalotu vasallam hech qachon odam sahobalardan o'zlarini ajratmaganlar. Odamlar kelib Rasul akram alayhissalomni qaysi biringlar payg'ambaringlar qaysi biri derdi. Birov kelsa, odatda mundoq kirsa, "Ey mana shu kattasi bo'lsa kerak" deyolmas edi. Chunki sahobalardan farqlari yo'q edi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning yurish-turishlari, o'tirishlarida tasarruflari. Musa alayhissalomga Alloh aytdiki, "Sen nega qavmingni qo'yib o'zing shoshib kelding?" Musa alayhissalomning uzrini qarang, go'zalligini. Qalahum ula'i ala athari va ajiltu ilayka robbi li tarda. Ikkita uzr aytgan ekanlar. Ya Rob, ular izimda kelyapti. Ya'ni ya Alloh, men ulardan ajraganim yo'q, orqamdaylar. Lekin sal oldinga o'tdim. Nimaga? Va ajiltu ilayka robbi li tarda. Robbim seni rozi qilish uchun sal shoshdim men. Seni miqotingga shoshdim, sen bilan muloqotga ishtiyoqim meni mana shu tezlashga olib keldi. Dedilar Musa alayhissalotu vasallam. Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomga 30 kun miqot 30 kun bo'lishini va'da qilgan edi. Va va'adna Musa 30 laylatan va atmamnaha bi 10. Ya'ni 10 kun qo'shildi. Musa alayhissalom qavmga 30 kunda kelaman deb qo'ygandilar-ku. U 30 kundan o'tib ketib qoldi. Qavmning ichida Somiri degan odam bor edi. U Falastinlik edi yoki Iroqxonada deyishadi, Yahudi bo'lgan deyishadi. Somiri u nihoyatda zakovatli, ziray va munofiq odam edi. Tashqarida Musa alayhissalomga iymon keltirib, musulmonga o'xshab yursa ham, o'z asli qalbida iymon yo'q edi. Alloh subhanahu va taolo bir imtihon bilan uning asli holatini ro'yobga chiqardi. Somiri aytdiki, Somiri Banu Isroil kechasida yo'lga chiqqan-ku. Ular Fir'avnlar bilan birga yashashardi. Fir'avnlar bilan o'sha Misrlik qibtiylar bilan birga qo'ni qo'shni va hokazo bo'lib yashashaverardi. Lekin zulmda yashashardi, tutqunlikda edi. Ular hukmdor edi. Masalan, hozir jamiyatda aytaylik, qullar bo'lsa, siz bilan birga yashaveradi-ku qullar ham. Shunaqa yashashaverardi. Ular Banu Isroil Fir'avnlarda tilla ishlovi juda yuqori bo'lgan. Hozir ham borsangiz Fir'avnlarning muzeylariga borsangiz, o'sha Misrda muzeylarda rosa tilla narsasi ko'p. Tapichkasi tilla. Arabalar bor tilladan. Arabadan tilladan araba. Katta-katta xullas tillaga juda katta ular e'tibor bergan, tillaga juda ko'p ishlov berishgan. Banu Isroil ulardan tilla taqinchoqlarini olib haligi foydalanishga olishib, mana shunaqa oldi-berdi qilib turishar edi. Tunda birdan ketdik, yo'lga chiqdik degan buyruq bo'ldi. Yo'lga chiqib ketishdi. Endi haligi tillalarni egasiga topshirish kerak yoki pulini berish kerak va hokazo unga parvo qilishmadi-da, o'zlari bilan o'sha tillalarni olib chiqib ketishdi. Yo'lga chiqib ketdi endi. Chiqib ketgandan keyin yo'lda Fir'avn ularni quvlab yo'lga chiqib tushdi. Keyin yetay deb qolganda
dengiz bölündü, Müslümanlar öttü. Firavun onların arkasından düştü ve o suda halak oldu. Bana şu sudan öteyken peyitte Musa aleyhisselamla Cebrail aleyhisselam başlayıp yürüyenken sudan, dengizden. Dengizini Allah yabisen. Biz onge dengizini kuruluk koyduydu. Yer kup kurulma koyan. Cebrail aleyhisselam Musa aleyhisselamını alıp öteyken peyitte Cebrail aleyhisselam ak atta bugüneken. Ferişteler hemen hem körün müydü ki? Samiri'ye körün geneken, Samiri'yi körüp koyanken. Musa aleyhisselam mingen atnin, özür, Cebrail aleyhisselam mingen atnin tüyağı tekken caydan yer kuruk ki? Ot ısıp çıkavur geneken. Ot ısıp çıkavur geneken. Keyin onge bunge Samiri kör yapsalar mı dese, ne mani kendi eti yapsan? De, başkalar körmegen. İyi demek hiç kim körmepti deyip durup, özü o'shandan o'sha otning tuyog'i tekkan tuproqdan olib yoniga saqlab olgan ekan Samiri. Buni bir narsaga ishlataman. Keyin Musa alayhissalom miqotga chiqib ketgandan keyin endi ular tihda yurishibdi o'sha tog'lar orasida yurishibdi vodiylarda. Musa alayhissalom chiqib ketgandan keyin u Samiri aytdiki, "Musa 30 kunda tushaman deydi-da" dedi. Ha. 30 kunda tushmadi. Bu Musa adaşdı yahu dedi. Endi dedi, o Banu İsrail Musa aleyhisselamdan bizge hem but kılıp versen, sığınsek degen gapni soruşken dedi. Musa aleyhisselam bunu rad kılgendiler, kattır gapirip, doğru mu? Samiri endi fitne kılışını başladı. Sizler dedi, haligi tırlalar aludiler ki o dedi, firavunlardan dedi. Öşe sizlerge halal bombagan için işletanmayat o diler, doğru mu? Bunu otge taşab yak varış gereği dedi. Mana men tashayman, sizlar uni tashaylar deb tashadi. Odamlar bu Samuriyni aytganini qilishib, haligini o'tga tashashdi. Tillalarini tashashdi, keyin uni eritib, o'sha tillalardan keyin Samuriy bitta buzoq yashadi, buzoq yasadi. O'sha buzoqni tillarni haligi loyiga haligi tuproqni ham qo'shib yubordi. Biror bir mo'jiza bo'lsa ajoyib emas deb. Keyin fa akhraja lahum 'ijlan jasadan lahu khuwar. Ularga bitta buzoq yasadi da, u buzoqdan ovoz chiqardi. Bu ovoz qayerdan chiqqan desa, ba'zilar haligi tuproqning xususiyatidan desa, ba'zilar aytadiki, u o'sha buzoqni ba'zi bir joylarini teshib shamolga ro'para qilib qo'ygan uchun undan ovoz chiqardi, xuddi mol buzoqning ovoziga o'xshagan ovoz chiqardi degan gapni ham aytadi. Endi u yog'i muhim emas. Muhimi ovoz xuddi molni singari maradigan, bukiradigan buzoqni yasab berdi. Aytdiki, "Hada ilahukum va ilahu Musa fanasi." Sizlarning ilohilar mana shu o'zi asli. Musoni ham ilohi shu, lekin u adashib yuribdi hozir istab dedi. Qavm Alloh va ushribu fi qulubihimul ajl bi kufrihim lil Alloh. Ular o'sha Allohga kufronalik qilgani uchun Alloh ularni qalbiga o'sha shirkni solib qo'ygan edi. Shirkka moyillikni. Ularda Rob bo'lmasam qarang, Allohning mo'jizasini ko'rib Musodan Firavundan qutulib turgan odamlar Musa alayhissalom boshchiligida. Shu holatda ham Samuriyning gapiga ishondi, ergashdi. Bundan nimani anglaysiz? Ba'zi bir insonlar haqdan keyin botilga qaytadi, bitsa qaytaveradi. Agar qalbida illat shubha bo'lsa, u sar narsaga qaytadi. Shunaqa odamlar borki, musulmonlarni ravnaqini ko'rsa musulmon bo'ladi. Bular boshqalarni ko'rsa u yoqqa o'tib oladi. Amakim bor edi, Bilolning amakim degan amakim bor edilar. O'zini mahallasida imom edi endi. O'sha mahallaga yarasha namoz o'qib beradi deb turadigan odam edilar. Ancha muncha savodlari bor, Qur'onni yaxshi o'qirdilar. Mustaqillik yillari deydi amakim. O'sha mustaqillikdan sal oldin ekan. Mustaqillik O'zbekiston mustaqil bo'lishi uchun mustaqillik masalasi o'rtaga qo'yilgan, deklaratsiyalar va hokazolar haqida gap ketyapti, muhokamalar bo'lyapti. Bir qo'shnimiz bor edi deydi, juda kommunist odam edi deydi amakim. Haligi mustaqillik haqida gap chiqib, odamlar masjidda jamoat ko'payganda masjidda paydo bo'lib qoldi deydi. Masjidga chiqib yurib, masjidga borib kelib yuribmiz deydi. Bu Andijonda bo'layotgan hodisa. Amakim imom. Birdan deydi, bir hukumat tomonidan qaror e'lon qilindiki, yo mustaqillik bo'lmaydi,
biz ittifoqda qolamiz degan gap bo'lgani haqida rahbariyatda shunaqa gap ham bo'lib o'tgan ekan orada. Shu xabar tarqadi deydi. O'sha xabar tarqaganini ertasiga masjidga ketyapsam, haligi kecha masjidga biz bilan birga chiqayotgan odam ko'chada turibdi deydi. Ko'chada turibdi deydi. Ha, masjidgami debdi. Mustaqillik bo'lmaydigan bo'libdi-yu, ittifoqda qoladigan bo'libmiz-ku yana debdi. Yana domlalariga chiqqanda uy 1000 tanga bo'lar ekanda, ha, debdi. Qarang. Diyo'li endi xudo aytgani bo'ladi, aka deb o'tib ketaverdim deydi. Keyin mustaqil bo'ldi deydi. Yana masjidga chiqishni boshladi deydi. Mana bu insonlarning tabiatida bor narsa, ba'zi bir insonlarda. Tarozining og'ir pallasida bo'laver, hayotda qiynalmaysan. Oxirat degan gap yo'q, hayot bor xolos ular uchun, shu dunyo. Lekin Alloh subhanahu va taolo hayotning imtihonlari bilan o'sha insonning qalbidagi narsalarni ro'yobga chiqarar ekan. Banu Isroilning qalbida o'shunaqa illat bor edi, Somiriyning fitnasidan ular fitnaga tushdi. Alloh aytdi: "Valaqad fatanna qaumaka min ba'dik va adallahum as-samiri." Ey Musa, sen qavmingni tashlab chiqayotganingdan keyin biz qavmingni fitnaga qo'ydik, ya'ni ularni sinovga qo'ydik, ular fitnaga tushdi. Va Somiriy ularni adashtirdi dedi. Musa alayhissalom o'rinlarga Harunni vazir qilib ketgandilar. Akalari Harun uch qavmning ichida edi. Musa alayhissalom Harun ularga aytdiki: "Ya qavm innama futintum bih." Ey qavm, sizlar sinalyapsizlar. Sizlar fitnaga qoldinglar hozir. "Va inna robbakumur rahman fattabi'uni va ati'u amri." Robbilar Rahmon, bu buzoq emas u. Menga ergashinglar. Ular aytishdiki: "Lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilayna Musa." Yo'q dedi, biz o'sha Musa kelsa keldi, kelmasa mana shu Musa kelmaguncha biz buzoqqa sig'inaveramiz deyishdi. Buzoqni atrofida uni qurbonliklar qilib, o'sha bilan o'yin kulgi qilib yurishdi. Somiriy aytardiki, bu sizlarga yaxshi xudo bu derdi. Ammo Musoning xudosi hali uni qilma, hali buni qilma, hali uni qil, hali buni qil derdi. To'g'rimi dedi? Bunaqa emas bu buzoq dedi. Somiriy aytdi. Bu dedi, buni sal bitta qurbonlik qilib qo'ysanglar shu bilan xursand bu dedi. Bunga ata bitta qurbonlik qilasizlar, shu bilan xursand. Va shu bilan buni Robbingizdan rozi qilasizlar, yaxshi-ku dedi. Musoning aytganini qilish juda qiyin dedi. Qiynab tashlaydi u dedi. Sizlarga ibodat bo'lsa, mana shu ibodat yaxshi emasmi? Qavm fitnaga tushdi. Shunaqa odamlar hozir ham bor. Bitta borib, bitta maqbaraga borib, bitta qo'y so'yadi, tamom assalom. Tugadi deyim. Tugadi shu bilan. O'sha odamga nimaga shu din haqida to'liqroq bir harakat qilmaysiz desa, endi biz mana nazr niyoz qilyapmiz, shu yetadi bizga deydi. O'shunaqa qilib aldagandi Somiriy. Sizlar dedi shu Musoni aytganini qilib qiynalmanglar dedi. Mana o'zimiz buzoq yaxshi bunga sizlarga dedi. Qavm fitnalandi. Musa alayhissalom keldida Harunni soqoldan tutdi. Sen dedi, nega yabna umma la ta'khud bi lihiyati ukshatki, nega sen dedi odamlar adashayotgan paytda bularni ushlab qolmading dedi. Yo, sen ham menga itoatsizlik qildingmi dedi Musa alayhissalom. Shunda Harun aytdiki, ey onamni bolasi, bi lihiyati, meni sochimni qo'yib yubor. Soqolimni qo'yib yubor. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isroil wa lam tarqub qawli. Sen men Banu Isroil orasiga tafriqa sopsan deb meni malomat qilishingdan qo'rqib men bularga qattiq tayyormadim deganlar. Mana shu oyatning tafsirida mufassirlarimiz aytadi. Payg'ambarlarning vazifalaridan biri o'sha jamoani butun saqlash bo'lgan ekan. Tafriqaga solmasdan musulmonlar mu'minlarni jamoa birligini saqlash payg'ambarlarning vazifalaridan biri bo'lgan ekan. Harun ham payg'ambar-ku. Va shu bilan birga ikkalalari o'rtasidagi qonuniyatni eslatyapti. Musa alayhissalom ham shuni tasdiqlaydilar, Harun ham shuni tasdiqlaydilar. Sen qavmni ikkiga bo'lib qo'yibsan-ku, deyishingdan qo'rqib, hatto buzoqqa sig'inganda ham men ularga qattiq gapira olmadim. Dedi Harun alayhissalom. Shundan deydi ulamolar, musulmonlar o'rtasida tafriqaga sabab bo'ladigan narsa, agar ba'zi bir yaxshi amal bo'lsa ham, agar tafriqaga olib kelsa, shuni oldini olish kerak deyiladi. Chunki tafriqaning zarari undan katta bo'ladi. Bir mustahab amalni ko'tarib chiqsangiz, u musulmonlar orasiga tafriqa chiqsa, shu mustahab amalni ko'tarmay qo'yavering. U mustahabni ko'tarib chiqish
çıkış neticesinde Müslümanlar arasında tefrika çıkıp Müslümanlar kuvveti bölünse o ondan katta talafat buladı. Şunda iki tezelerden yengil alınır. Müstehabını terk ediş ağır günah olmaz. Lekin birlikini yokatış bu ağır günah. Terki vacip bu. Terki müstehab, terki vacip de aldığında kılınır. Mena şu ayetlerden biz bu manalarını düşünsek buladı. Keyin Musa aleyhisselam Samiri'ye aitti. Ey Samiri ne kıldın sen dedi. O aitti ki قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي سامري aytdi ki men dedi adamlar körmeganini gördüm Rasulning izidan bir qabza aldım o'sha Rasul Jabroil alayhissalom deyiladi ko'p aksar mufassirlarning gapi shu Jabroil alayhissalomning Rasulni gördüm senga Allohning yuborgan elchisini gördüm uning izidan bir qabza aldım O'shani tashladim va mana shuni nafsim menga chiroyli ko'rsatdi dedi. E'tirof etdi nafsi chiroyli ko'rsatganini. Asli haqiqat yo'q haqiqat narsa ekanini u Somiriy bilar edi. Musa alayhissalom aytdiki, "Endi yo'qol" dedi. "Endi dunyo bu dunyoda senga hech kim tegmaydi, ya'ni hech kim sen bilan gaplashmaydi, hech kim bilan sen gaplashmaysan." Dashtga uni haydab yubordilar. U dashtda u kilometrlab cheki yo'q joy-ku, suv yo'q. Yo'lni bilmagan odam dashtda halok bo'ladi. Uni dashtga surgun qildilar Musa alayhisalom. Wa innaka ma'idan lan tukhlafa. Senga hech bir xilof bo'lmaydigan, ya'ni albatta amalga oshadigan va'da bor. Ya'ni qiyomatda sen jazoini tortasan dedilar. Keyin haligi butni olib Musa alayhisalom uni parçalab eritib dengizga tashlatib oqizib yuborganlar. Dengizga oqizib yuborganlar. Musa alayhissalom aytdilarki, sizlarni innama ilohukumullohu allazi la ilaha illahu. Alloh sizlarning ilohingiz yagona Alloh. Uni u hamma narsani o'z ilmi bilan qamragan zotdir. Mana shu bilan Musa alayhissalomning qissasi nihoyasiga yetadi. Undan keyin qiyomat haqida gaplar ketadi. Qiyomat kunida qarang. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسة. Allah'ın huzurunda adam avazlar uçup kaladı. Fakat pıçırlarını istesen halas. Kıyametin vahşeti, kıyametin hükümranlığı şunu dağırken ki, Kur'an-ı Kerim'de kıyamet hakkında küp ayetler kele diyor, tavsifliydi. Hani kıyamette şunu dağırken ki, bite kıyametteki bite manzara, odamlar dadil gapirishga o'zida quvvat topolmay qolar ekan. Fala tasma'u illa hamsa. Faqat pichirlashni ko'rasan xolos. Pichirlanishni eshitasan xolos. Undan ortiq ovoz bo'lmaydi. U kunda Rahmonning iznisiz hech kim shafaat qila olmaydi, hech kim o'rtaga tusha olmaydi. Ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo odam mana shu surada siz bilan biz qilishimiz kerak bo'lgan duo kelgan. ولا تعجل بالقران من قبل ان يقضى اليك وحيه senga vahiy yakunlanmaguncha sen shoshmagin va qur robbi zidni ilma robbim ilmimni ziyoda qilgin deb rasululloh akram alayhissalotu vasallamga Alloh buyuradi mana shu surada keladi shu duo biz shu duoni doim qilishimiz kerak robbi zidni ilma nafi'an ham qo'shsiz bo'ladi ya'ni foydali ilm robbi zidni ilman nafi'an Rabbim faydalı ilmini benge ziyade kılgın. Mana bu dua daimgi dua buluş gerek. Ebu Ali İbn Sina'nın duası şu eken. İbn Sina rahmetullahi aleyh mescitten çıkarken de Rabbi zidni ilmen deyip çıkarkenler. Mescitten çıkıp da kıladığı duaları. Mescitten hem kursalar gerek. Lekin mescitten çıkıp gelirken de şagirdlere ait edin. İmam Şeyhur Reis Ebu Ali İbn Sina mescitten çıkarken de Şu duanı kılardı. Rabbi zidni ilmen deyip çıkıp gelerdi. Rabbim ilmimini ziyade kıyın deyip çıkıp gelerdiler. Ana ondan keyin Adem ve İblis kıssası bu surada hem keledi. Bu surada yani özge has surette keledi. Bu surada anladığın Adem ve İblis kıssasından anladığın koşumça faydalardan ayrımlarını isteyemiz. İnneke elle tecu'a fiha ve la ta'ra ve enneke la tazma'u fiha ve la tadha. Adam ve hatining bilan birga jannatda bo'lgin
Cennette sizlerden cennetten o şeytan kuvlap sizlerden çıkarıp yubarmasın adaştırıp. Cennette borsan sen aç ham bulmuyorsan, yalangaç ham kalmıyorsan. Çankamıyorsan ham, çerçemeksen ham. Cennette çerçeş ham bu mıydı? Cennette çankaş ham bu mıydı? Açlık ham bu mıydı ki? Ana mana şu hıslatını, mana şu halatını Adem Aleyhisselam'a Allah Subhanahu ve Teala cennetin halatını beyan kılgenini bu surede biz köremiz. Lekin ular vesvesege, şeytanın vesvesesege eldenip kalıştı. Keyin cennetten kovuldular. Mana şu ayette ve asa Adem Rabbehu fegavakiledi. Bitti, yine bitti. Yine bitti, bilişimiz gerek bulgen ayet. Adem Rabbege asib oldu. Ve yoldan azıp kaldı, deyildi. Ana ondan keyin quyidagi ayetler keladi. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kim bizning zikrimizdan yuz o'girsa, unga biz tang hayot beramiz. Va qiyomat kuni esa ko'r holatida tiriltiramiz. Tang hayot degani iymon siz o'tgan iymon bilan o'tgan odam keyin biladi. İmon bilan yashagan odam iymonsizlikdan iymonga o'tsa ana onda biladiki imansız hayat hakikaten tank hayat buladı. Şunun için hazırlık gününde bazı bir garip memleketlerde en boy devletlerde suikast yok. Öz canlı suikast yok. Hemen o var. Hemen meyşet var. Hiç kanaka halal haram çekereyim yok. Hala kendini kıl uğradı. Lekin hayattan toyup etken. Özünüz asıp taşıydı. Amerika'da bana bar halat çünkü bazı bir adamlar işten boşasa özünü asıp öldürürdü. Ya ki özünü atıp öldürürdü. Çünkü en iş yok, en açımdan ölgenden göre özümü öldürüp yakalaydıydı. Bu oldu. İşsizlik ölüm degen de gel. Şuna kadar düşünceye gelip kalın. Hem asıp olmasa hem şuna kadar adamlar hayatta bar. Şuna kadar halat cürek yok. Kim bizim zikrimizden yani Allah'ın zikri Kur'an'dan yüze görse onu biz menşetini takip koyamız. Mene şu ayetini tefsir edin. Bazı alimler ayet edin ki Kur'an'ı yatla ünütüş hem şunge kiledi deydi. Kur'an'ı yatla ünütse Allah onu tenk hayatka yoluna koyadı. Bu hem hayatta var. Kur'an okup, Kur'an yatla Kur'an'dan yüz ögürgen adam hayatta ruhunali körmeydi. Ve onu kıyamette biz kör halete tırıltıramız. Bu yerde yani asasi mana Kur'an manalardan yüze görüş. Kim Kur'an'ın hitabını işse yüze görse o demek meyşeti tar boladı. Allah onu kıyamette kör halette tırıltıladı. Kala Rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Perverdigar nege beni kör tırıltırdın? Ben dünyada körerdim ki deydi. Allah etedi. Kezelike etedike ayetuna fenesiteha. Bizim ayetlerimiz bargen dedi. Sen onların unutken edin. Ve kezalike el-yevme tunsa. Bugün sen ham unutulasın. Sen ham unutuladı. Sen ham hiç kim karamaydı. Değildi. Ana ondan kengi ayetlerde Allah Subhanahu ve Teala aytadı. Hemen bizge nasihat ayetler. Ve la temudden aynake ila ma mette'na bihi azvacen minhum zehratel hayati dunya li neftinehum fi. Biz sınav için bazı bir kişilerde dünya nimetlerini, güzelliklerini bergenimiz ge karab o'sha ziynatlarga qarab ko'z tikib ularga mahliyo bo'lma. Va amr va rizq robbika khayrun va abqa. Robbing tayyorlagan rizq oxirat rizqi yaxshiroq va boqiyroqdir. Va amr ahlaka bis salati wastabir alayha. Ahlingni namozga buyur va bu yo'lda sabr qil. La nas'aluka rizqan. Nahnu narzuquk. Sendan biz rizqni so'ramaymiz. Biz senden rızk soramayız. Biz rızk veririz. Ve la akibatu lit takva. Akibat takvaya dur. Takva üçündür. Takvanı iki durur. Bana bu ayette ne gibi buyuruyor yaptı? Ahlini namazga buyuruş buyuruyor yaptı. Ahlini namazga buyuruyor yaptı. İşim kapketi yaptı. Tırıkçılık kapketi kalıyor yaptı. Deme. Yani ki ballar namaz okusa şimdi onlar pulunu kalakalı tap kalakalı rızkını taparken ondan hem teşvik etme. Nahnu narzuquk. Rızkını biz beramiz. Sen hareketini kıl. Ibadetini becer. Degen manalar keledi.
Oxirgi oyat. Qul kullu mutarabbisun fatarabbasu. Hamma o'zi kutsin kelajak. Oqibatni hamma kutsin. Hamma o'zicha haq. Kutinglar, men ham kutaman. Fasata'lamuna man ashabu siratis sawiy va man ihtada. Yaqinda bilasizlar, to'g'ri yo'ldagi kishilar kim u? Adashganlar kim? Ha? Kim to'g'ri yo'lda, kim hidoyatda? Va kim adashgan? Mana buni sizlar yaqinda o'zingizlar ko'rasizlar deb ayt deb Rasululloh akram alayhis solatu vasallamga xitoblar bilan sura karima nihoyasiga yetadi. Toha surasining xususiyati shuki, Toha surasini mana bugun eshitamiz inshaalloh. Toha surasining yakuni alfu maqsura bilan hamma oyatlar. Tunsa abqa annaha musamma tarda abqa taqwa al-u'a mana shunaqa tugaydi. Ya'ni fosilasi o'ziga xos va alfu maqsura bilan yakunlangan. Mana shu bilan Toha surasi haqidagi so'zlarimiz, aytmoqchi bo'lgan so'zlarimiz yakuniga yetdi.